E'tirof avtomatlashtirilgan axborot tizimi barcha uchun ochiq platforma bo'lib, dasturdagi barcha jarayonlarni siz ko'rib, kuzatib borishingiz mumkin. Ushbu dastur orqali tasdiqlangan reja jadval, xatlov natijasi hamda har bir obyekt bo'yicha ma'lumotlar bilan onlayn tanishish mumkin. Buning uchun e'tirof.kadastr.uz saytiga kiriladi. Pastki qismda obyektni kadastr raqami orqali yoki hududni tanlash orqali topish mumkin. Shuningdek, holatni ham tanlab olish kerak. Misol uchun, e'londa tanlansa, e'londa turgan obyektlar kelib chiqadi. Tegishli ko'chmas mulkni tanlab, batafsil tugmasini bosish orqali ushbu obyektning yer ma'lumotlari, xaritasi hamda xulosalar bilan tanishish mumkin. Agar obyektga biror bir salbiy xulosa berilgan bo'lsa, dastur orqali salbiy xulosa bergan tashkilot va u tomonidan berilgan hujjat bilan to'liq tanishish mumkin. Shuningdek, OneID orqali ro'yxatdan o'tib, salbiy xulosa bergan tashkilotlarga ariza qoldirish imkoniyati ham yaratilgan. Arizalar qonunchilikka asosan ko'rib chiqiladi.